Salom barcha-barchaga, sizlarni men Ma'murjon. Do'stlar, navbatdagi stanoklarimiz tayyor bo'lyapti. Shularda osiyomka ko'rsatib o'tib ketamiz. Stanokka zakaz bermoqchi bo'lganlarga ikkalangi nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib ma'lumot olib zakaz berishlaring mumkin. Hozir ish jarayonimizni ko'rsatamiz. Videomizni ostiga bosing. Do'stlar, mana stanoklarimiz tayyor bo'lyapti, yarim tayyor holatda. Уже битип қолди буларни таярлаб. Синаб кўриб, совун чиқариб, синаб кўриб, краскаларни қилиб эгаларига жўнатамиз. Совун станокка заказ бермоқчи бўлганлар бемалол телефон қилиб заказ беришлари мумкин. Мана битта, 2та, 3 кунча таярлаб беринглар.